Assalomu alaykum, hurmatli universitetimiz talabalari. Men xalqaro huquq va qiyosiy huquqshunoslik fakultetining 4-bosqich talabasi O'ralov Amirbekman. Sizlarga taklif qilayotgan loyiha LTIM Legal Thinking in English Academic Marathon, ya'ni ingliz tilida huquqiy fikrlash akademik marafoni deb nomlanadi. Loyihaning maqsadi ingliz tilini biladigan talabalarni bir jamoaga to'plab, ularga yuridik terminlar va ularning ma'nolari, xalqaro huquqiy hujjatlardan parchalarni ingliz tilida o'qib tushunish va tarjima qilish ko'nikmasini shakllantirish va o'rganilgan bilimlar asosida bellashuv tashkillashtirishdan iborat. Marafon umumiy 3 bosqichda amalga oshiriladi va har bir bosqichda vazifalar murakkablashadi, savollar o'zgarib boradi va ishtirokchilar soni kamayib boradi. Birinchi bosqichda ishtirokchilarga yuridik terminlar va ularning ma'nolari hamda huquqqa oid oddiy darajadagi savollar test shaklida beriladi. İkinci bosqichda esa ishtirokchilarga true false information savollari, yuridik terminlar va ularning ma'nolari bilan bog'liq savollar hamda huquqqa oid o'rta darajadagi savollar beriladi. 3-chi, ya'ni final bosqichida ishtirokchilardan case'lar bilan ishlash, xalqaro huquqiy hujjatlardan parchalarni o'zbek tiliga to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilish hamda barcha huquq sohalariga oid umumiy savollardan iborat bo'ladi. Marafon boshlanishidan oldin ishtirokchilar xorijiy davlatlarning yuridik universitetlarida qo'llaniladigan yuristlar uchun ingliz tili darsliklari hamda savollar tuzilishi mumkin bo'lgan barcha materiallar bilan ta'minlanadilar. İştirakçılar bilan birgalikda seminar treninglar tashkil qilamiz va har bir bosqichdan oldin bosqich vazifalardan namunalar bajaramiz hamda bosqich vazifalariga qanday tayyorlanish kerakligi to'g'risida yo'l-yo'riqlar ko'rsatamiz. Agarda siz yuristlar uchun ingliz tili modulidan oraliq, yakuniy va bitiruv imtihonlarida yuqori natijalarga erishishni istasangiz hamda kelajakda xorijiy universitetlarda o'qishingizni davom ettirishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, biz sizni marafonga chorlaymiz.